Va hammaga salom obunachilar. Bu men Sirkfey va bugungi videoda biz kreativ olamiz. Mana shu hamma qishloqda ham emas, ну, короче, qishloqda dinamitlar bilan qurib tashlaymiz va oxirida keyin portlatamiz. Mayli. Salomlashib olinglar bolalar. Yo'q, hammaga salom obunachilar. Bugun men Jon O'zbek Pro, bugungi videoda men aytdim уже. Axo, bo'pti, salomlash hacker error 777. Asta, asta sekinroq. Salom aziz obunachilar. Bugun men hacker error 777. Bugun biz qishloqni portlatamiz. Davay. Ketdi. Ketdi. Kutush. Ketdi obunachilar, mana birinchi manaqa boramiz. Mana uylarni portlatamiz-da, короче. Короче-da, короче, marochi. Esla boshqa uyda qilinglar, mana shu. Men yerda qilay. Asan yerda qilmasa jamla. Islom tun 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 shayur deydi. Islom masa biz buni qilamiz. Do'stlar, ketdi. Islom do'stimiz yoqmabdi. Hammaga salom aziz obunachilar. Bugun men hacker error 777. Tun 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 qishloqni portlatamiz. Jon O'zbek Pro yo'lga kirishdi. Davay, go. Sen boshqa uyda qil, Islom. Obunachilar meni deydi. Tun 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 tun. Buni faqat jonli efirda qilasan. Xohlagan joyini короче qil. Men mana joyni tanladim. Deydi. Mana shunaqa live'lar bo'ladi. Umuman biz video qilib bo'lamiz. Men Islombegimizda 35 ta obunachisi hozir bo'lganida-yu 50 ta hozir live ichardi, buni уже video qilishimiz kerak. Ha, to'g'ri aytyapsizlar. Islom, sen boshqa joyda qil. Ana yashil yerlarda qilmay qor kech bo'lib ketadi. Sariq yerda qil. Qan. Men uyda qilyapman ekan. Yerda sindirib keyin qo'ygin. Yerda sindirib keyin qo'y, ustilaridan qo'yma. Qaysi uyda qilyapsan, Men uni kompyuter uyida. Ha, kompyuter uyida. Kuznitsa to'g'ri endi, kuznitsa to'g'ri aytiladi. Hamma joyda sindirib portlatish kerak. Mana shu suvchimiz. Ish qilib bizda telefonimiz ambulatoriya adminkaga kirib ketmasin. Rostdan ambulatoriya admin bo'lmasin telefonimiz. Bumbur bumburim bum. Men qochib yuboraman. Bu yerda qattiq suv paydo bo'lib qoldi. Menda o'zi qatadi har doim. Menikida ham qatyapti. Menikida yaxshi ham qatmaydi. Kim sindiryapti? Men portlataman. Sen hozir portlatma. Sen sразу hozir portlatma. Yo, men quryapman hozir. Kim qilyapti? Sразу qurib bo'lgandan ham nima edi? Sindirib yuborma, voy portlatib yuborma. Sразу qilma, nima qilsin? Hammamiz keyin qilib bo'lganimizdan keyin portlatib yuborasan xohlagan. Mana daroshkani qilyapsan. Qanisan Javlon? Уже bu yerdaman. Bu yerdamisan. Hamma uylarni qilib chiqish kerak. Biz endi bitta uyni ham qilmadik. Necha yo'q, yo'lchani qilib qo'ysak, xolos. Ha, ну, короче, 3 ta 4 ta uy qilamiz. Короче, mana shu 2 ta uyni qilib qo'yamiz, yo'lchalarda bo'ldi. 2 ta uy qilamiz, bo'ldi. Obunachilar, uzrda, translyatsiya shu bo'lganda kechroq qilardik. Efir bo'lganda 1 soat ham mayli edi. Rostdan. Buni Islom degan do'stimiz bor. Kim uni aytdik? Ha? Ha, Islom degan do'stimiz bor. O'shanda 50 ta ham obunachi yo'q. O'shaning uchun hozir, o'shaning uchun qochsam men aytdi qilaman. Qoch, del ko'ting qichyaptimi? Fanat kim meni o'sha fanatim borligiga hammaga rahmat obunachilar. Meni fanatim. Даже men Islom fanatim bo'ldi obunachilar. Ha. Oddiy kommentariyasi. Hammaga yurakcha kim men fanatim bo'lgani, shu deb bo'lgani. Hammalarga rahmat 2670 Kim buzyapti? Men emasman, vashshi boshqa. Men uni uyimni qilyapman. Hozir ko'ramiz. Menda ham buzodi, menda ham. Menikida buzilib ketyapti. Telefonimiz buzilib ketmasa bo'ldi. TNT portlasa ham portlarsin, telefonimiz portlab ketmasa bo'ldi. Ambulatorka, adminka. Rostdan ham to'g'risini aytyapman. Ha? Mana, men просто ambulatorka admin bo'ladi deb aytyapman. Men uzoqqa qochib yuboraman. Uzoqqa qocholmaysan, san esa jonsizdasan. Ko'tingni qichib, mana shu yerda turasan. Jonsizda rost. Jonsizda bo'lmasa ham qocholadi-yu. Ha, qocholadi, men nima deyapman? Bile Firdavs ana So'kinmatullo tilloyini bilattini sunnatulloga qilasan. Bilatti esa san ayinda o'rtog'ingni qulog'iga aytasan. O'zi o'rtog'imiz u. Yo'q, boshqa o'rtog'ini qulog'iga aytadi uni buvi. Men bitta uyda qilib bo'ladi-da, Yo'q, masalan. sani asabingga tegan. Man Abbosni sirini bilib oldim. O'g'lisi maktabga kelmayapti-ekan. Demak, u video olyapti-ekan. Demak, ko'ti qichyapti-ekan. Bizga yolg'on gapiribdi bitida. Unaqa tosh tushgan qizilcha. Men уже yarim yo'lchani уже qilib bo'ldim. O'tishlar. Man uyda qilib bo'ladi dedim. Qaranglar sizlar yo'lchani oxo. Sen qarab ko'r uyda Javlon. Sen telefondan ko'r. Jitel, ko'ting qichib. Jitel hozir portlataman, osmonda bo'lasan. Yo'q, osmonda bo'lmayman, katta xolamnikida bo'laman. Sanga demadi Javlon. Qoch, men bilib turibman, qoch hozir o'ldirib qo'yaman qilichimni olib. Portlatib yuboribman deb hazillashaman. Portlatib yuborsang boshqatdan yechadi. Yaxshi, mana shunaqa demading-a. Hozir hisob ko'rishim mumkin edi obunachilar. Shu eng ko'pi Islom asabga tegadi. Bilsalaring. Nimaga man? Manikini kim bilsa? Chunki ko'ting qichiydi. Qorong'i bo'libdi. Как раз mana shu qorong'i tushganda uyga olamiz. Anuamasını sensi. Ko'tiga tepaman, ko'tiga tepaman. To'g'ri qilib qolgan. Ko'tim qichyapti. Ko'ting qichmasin. Bugun nima men ko'proq aytyapman, shu ko'tim qichyapti deb yoki kimnidir ko'ti qichyapti. Va nihoyat do'stlar. Chunki qurt kirib oldi. Va nihoyat выходноylar ha. Sizlarga iltimos menga ham obuna bo'linglar, aziz obunachilar. Yo'q, obuna bo'lmanglar, bizga obuna bo'linglar. Aldadim. Mayli, Islomga ham obuna bo'linglar. 50 ta bo'lsin, iloyim 50 ta tez bo'lsin, keyin birga jonli efirga Men chiqamiz. har kuni duo qilib turibman shu obunam bu. Obunam. Ko'chirmasa o'shanda bo'ladi. Men qachon ko'chiryapman? Kapkotlardan вообще Minecraft yechmay qo'yding. Ha, mayli, yechaver ana makkalarda yechaver, Qur'onlarda yechaver. Minecraft ham yechib turish kerak-da endi. Mana o'shanga как раз shuni aytyapti turdim-da, olmayapti. Menga hech nima ko'rinmayapti, uxlab olaylik. Nima olay desam, miyam bitta narsa kelmayapti. O'zbekiston bayrog'i quraysan. Youtuberlardan qara, hamma joyini ko'chirmadi. Mana bitta yo'lda bo'ladi. Ammo зелёный ekran vashshida bo'ladi. Asabimga shu зелёный ekran yoqmaydi. Kimnidir shu videomga qo'yib olsa. Mani videomni зелёный ekran hech kim qo'ymagan lekin. Ammo menikini vashshi bitta odam почти hamma videoni qo'yib tashlabdi. Yo'q, 5 ta 4 ta videoni зелёный ekran qilib qo'ygan. Ko'p rostdan ham qo'yib tashlagan. Bitta bola bor ekan, unda 6000 ta obuna va unda hamma videolari oylar davomida, yillar davomida. Ha. Almador bilsanglar. Ha, Almadormi, anaqadir shunaqa edi. Mayli, agar shu Almador bizni videomizni ko'rgan bo'lsa, senga aytyapmiz, senga endi maslahat beraman. Har doim oylar davomida yechaverma. Rahminam endi kelsin. Endi obunachilaringga rahmin kelsin. Qara, ko'psa obunachi haldan beri o'yla davomladi. Mana men to'xtadim уже mana shu trenddan. Ну, mana endi sal ko'proq. Вообще uncha olmagan selfie. Islom вообще bitta ham bunaqa olmagan edi. Bo'ldi, men uyda qurib bo'ldim. Qaranglar. O nechinchi sinf ekan? Ana shu sinfdan. Давай yoshingni yozib ketanimadir. Agar sen ko'rgan bo'lsang-da shuni yu Javlon qilib tashlabsan. Uxlab olaylik. Aha, hozir mana shu yo'lcha jichcha qoldi. Rostdan ham. Portlatib yuboring. Yo'q, portlatmaysan. Creeper, men qotib qolibman. Tur ish qilib. Sen jonlisan, jonsizsan-ku. Rostdan ham уже men qo'rqib ketdim. Suvga tushib ketdim. Tayyormisizlar? Hozir uxlab olaylik. Shoshmanglar. Men uyda qurib bo'ldim. Da Bitta yotyapman. to'xta, Mana yotish boshladi. O'rtishlar уже otishni boshlamiz. Sizlar inventarlar endi olaveringlar. Qiyinmi? Kimdir kasal bo'layotgan yoki burni oqayotgan bo'lsa, nima kommentariyaga qilolmayapti? yozinglar. Men uxlamayapman. Iban desam aldadim. Uxlanglar. Islom Uxlamayapman. uxlayapsanmi? Ya 10 minut ichyapmiz. 10 minut, xo'p, давай uxlanglar. Men uxlamayapman. Qatyapman. Men ham qatyapman. Ammo men qatmayapman, bitta men qatmayapman. Xo'p, bo'ldi. Qorong'ida portlataveraylik. Yo'q, ertalabda portlataveraylik. Samolyotda yuribsan hali. Men uxlayapman, La, nimaga qatyapsiz? Islom endi videoda ham so'kinaverasan shekilli sen. Shu telefonda nimadir sim karta qo'yib yangi ovoz olish shu telefonda olib borib lavasi. Xo'p. Mayli, shu yerda ham portlataveramiz, bo'linglar. Menda yarkis kattada. Давай, tayyormisizlar Hozir obunachilar? to'xtab tur, men ham ko'tarib olaman. Endi ucholmayapman. Monstrlar ko'pligi uchun shunaqa bo'libdi shekilli, ha? Давай, xo'p. Давай. Bir. To'xta, yo, yo, portlatmay tur, hozir uxlalaman shekilli. Hozir uxlalaman. Uxlamayapsan, давай. Mayli, rostdan ham. Bo'ldi. Tan olaylik, biz uxlolmayotganmiz. To'xta, to'xta, monetlarni ham sal qilib olaylik. Qatta. Hamma дорожка larni qilamiz faqat. Men hamma дорожка ni qilib bo'ldim. Mayli, masa ketdi. Men uyimni yoqaman. 3 2 1. 1. Ketdi obunachilar, men uzoqroqqa Uzoqqa o't, borib. uzoqqa o't, hozir telefoning sinadi. Uzoqqa, uzoqqa, uzoqqa. Блин, уже qatishni boshladi obunachilar. Maniki ham. Mani, seniki nimaga qatmayapti? Maniki просто Maniki лагать qilyapti Maniki obunachilar. portlamayapti. Maniki ham portlamayapti. Yo'q, obunachilar, qaranglar, Maniki hali ham portlamadi. Qaranglar, просто man. Bitta ishlash qochmas kerak. Men portlatmoqchi bo'lsam, yo'q ketyapti. Men уже portlatdim-da, vaqtliroq portlash. Ketdi. Bo'ldi, xo'p. To'xta. Hammasini portlatmay qo'y. Bo'zi. Menda portlatma, portlamadi. Sen hali ham yotibsan, Javlon. Men yotganim yo'q, Divan yarmida yotibsan. Kella xayrlashib olamiz. Yana endi Ham boshidan kiryapti, Voy. videoni to'xtatib. Uchib yotibsan. Vau. To'xtating.